Aziz bolajonlar, Avaz Mansurov ijodi juda ham serqirradir. Ular yaratgan kuy-qo'shiqlar, xoh baxtli bolalik deysizmi, vatanparvar ruhdagi qo'shiqlar deysizmi, maromiga yetkazib sizlar uchun ushbu kompozitorimiz ikkita bolalar uchun opera bastalaganlar. Uning nomlari O'zga sayyoralik Robert va Hayvonlar sultonidir. Kelinglar, hozir Mumtoza begim ijrosida Quyosh bilan suhbat qo'shig'ini tinglab tomosha qilasiz. Raqsida esa Bulbulcha bolalar xor va raqs ansamblining katta raqs guruhi unga jo'r bo'ladi. Marhamat. Thank you.